Kechagi olgan videomdan keyin hammalar bizga nima surdingiz deb so'rabdi. Bu бюджетный pomada, девочки, hozir ko'rsataman. Buni 10 rangi. Buni hamma rangi rosayam zo'r chiqqan, ham матовый turadilar belida. Qaranglar. Hozir. Bu матовый turadi, qotib qoladilar uylarda, o'chib ketmaydi uncha munchaga. Hozir men buni qotishini kutaman. Keyin Kikoni mana bu блески boru, ikkita tomonli. O'zi bu tomonni ham ishlatsanglar bo'ladi. Voy. Bu tomonni ham ishlatsanglar bo'ladi. Lekin bu свет manga ozgina ochlik qiladi. Qaranglar, bu бесцветный tomoni. Bundoq qildi. Qaranglar, astaligini yaqinroq kelib ko'rsataman bu go'zallikni sizlarga. Mana qizlar. Mana qizlar, 10 rangini ustiga блеск bilan surib oldim. Agar sizlarga bu to'qlik qilsa, bosmasliklar, suv ichsanglar ham oddiy влажный da va ozgina rangi qolib 3 оттенка si bor. Anta desanglar, школа uchun.